Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod Akademiyasining kuzatuvchilari. Marrbek Shohruh Zafar o'g'li ilm tog'iga qo'yilgan narvon yoxud Ulug'bek madrasasi. Xojaxurt Samarqand taxtining yak qalama qozisi va Ulug'bek Mirzo madrasasining mudarrisidir. Bo vujudi fasu kamolu aql va donish xulyasi bilan og'rastadir va bo vujudi suhti taqvo husni axloq zevari bilan berostadir. Muncha mashog'il va avoris bilan chun lutfi tabi g'olibdir. Nazm va insho va tarix va muammo fununida ham ishtig'ol ko'rgizur va ismiga bu muammo aningdir kim? Va bobo xudoydod kim derlar kim? Abdoldin ermish. Samarqandda favt bo'lganda favtning tarixini topqandir. Faqirning vaqfiyasini tashihin qilurda tarix topibdir. Ikkalasiga tarif hojat ermas. Aning diqqatiga ikki adil guvohdirlar. Alisher Navoiy Majolisun Nafois asaridan.